imillahi rohmanir rohiym so'ragan edingiz ko'rsatuvining navbatdagi soni bilan sizning huzuringizda yana mehmon bo'lib turibmiz alloh taolo ushbu ko'rsatuvni xalqimizga dinimizga mo'min musulmonlarga diyorimizga barakotlar <laughs> yaxshiliklar <laughs> kelishiga sababchi bo'ladigan ko'rsatuvlardan <laughs> qilsin azizlar <laughs> bugun ko'rsatuvimizga <laughs> o'zbekiston musulmonlari idorasi toshkent shahridagi hoji ahrori vali jome masjidining imom xatibi sobirjon domla rustamovni taklif qilganmiz domla xush kelibsiz rahmat azizlar sizlardan kelgan savollarga o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati hamda o'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy usmonxon alimov hazratlari bilan bamaslahat javoblarimizni berib turibmiz alloh taolo bu savollarga berilgan javoblarni xalqimizga foydali qilsin bugun ham bir qancha savollarga javob berishga harakat qilamiz birinchi savol quyidagicha ekan musulmonchilikda qarz oldi berdisida muddat belgilash durust emas deb eshitdik shu rostmi deb so'rabdilar ko'rsatuvimizni ko'radigan kishilardan birlari jamiyatda qarz oldi berdisi tabiiy jarayon odamlar o'zaro bir biri bilan qarz oldi berdi qiladi demak bir taraf muhtojligidan ikkinchi tarafdan qarz so'raydi va u qarz berishi haqida bir qancha demak savoblar katta katta ajrlar va'da qilingan oyat va hadislar bor endi ushbu bugungi kundagi qarz oldi berdisiga belgilangan demak bir odam boshqa bir odamga puldan qarz bersa shu qarziga muddat belgilab falon kunda berasan pismanon kunda beraman deb belgilash shar'an nojoizmi deb so'rayaptilar shu ma'noda aytadigan masala haqida gapiradigan bo'lsak dinimizda odamlarning o'zaro bir biridan bo'ladigan qarzdorligi ikki turli bo'ladi ya'ni birinchisi bevosita pul mablag'ini ikkinchi tomonga berishlik evaziga bo'ladigan qarzdorlik ikkinchisi biror bir buyumni sotish nasiyaga sotish evaziga bo'ladigan qarzdorlik demak shu buyumni nasiyaga berilgan qarzdorlik borasidagi masalada domla to'xtalib o'tsangiz muqaddas dinimizda insonlarning o'rtalaridagi pul muomalalari hmm. yoki buyum muomalalari albatta shariatimiz doirasida insonlarga qulay holatda javoblar berilgan buyum bilan qarz hmm. oluvchiga buyum beruvchi hmm. nasiya qilib bergan bo'lsa unda hmm. albatta muddat shart qilinadi hmm. palon muddatda shu nasiyaga bergan mollarimni yoki buyumimni mol qilib pul qilib qaytib berasan hmm. deyiladi hmm. ana shu shartni buzishga buyum sotgan kishida ixtiyor bo'lmaydi chunki bu yerda o'sha buyumni shart bilan sotganligi muddat hmm. muddatga sotganligi va o'sha oluvchi odam o'sha muddatga o'zini tayyorlab borib o'shandagina unda imkoniyat tug'ilib beriladi hmm. demak o'sha buyum bilan qarz bo'lgan kishiga buyumni qarzga bergan odamni palon muddatdan oldin endi ber pulimni deb qarzni e, so'rashligi nojoiz belgilangan muddatdan oldin sotuvchi bir buyumni birovga sotdi sotdi ma'lum muddatga ma'lum muddatga o'sha belgilangan muddatdan oldin oldin so'rashlikka shariatda ruxsat yo'q ekan ruxsat yo'q ammo o'zi mabodo ammo o'zi shu kunlargacha imkoniyati bo'lib qolib hmm. olib borib bersa hmm. bunda hech qanday bir qiyinchilik xaraj yo'q har hmm. ikkisi ham to'g'ri bo'ladi demak domla buyumni sotdi muddatga kelishdi o'sha muddatda pulini olib kelib berish kerak edi hmm. lekin olib kelib bermadi hmm. kechiktiryapti mm -hmm. kelishilgan muddatdan ham o'tib ketdi shunda hmm. nima hmm. bo'ladi demak bu borada o'sha muddatda berish kerak bo'lgan mablag'ga ega bo'lib sharoiti bo'la turib hmm. bermay yurgan odam imom buxoriy rahmatulloh alayhning sahih to'plamlarida matlul g'aniy zulmun hmm. ya'ni boy odamning cho'zib yurishi zulmdir degan hadisga muvofiq o'sha odam gunohkor bo'ladi endi mana shu o'rinda bir narsaga <ukivazo> ham e'tibor qaratishimiz kerak bir xaridor biror buyumni muddatga kelishib <smir> oldi lekin muddat kelganda tabiiy sabablar <said ,cekako stanza> bilan <Philadelphia> <smir> uni pul to'lash imkoniyati yo'q haqiqatda u soxtalik qilmayapti qo'lida puli yo'q sharoiti yo'q lekin to'lolmayapti bunaqa paytda shariatimizni ko'rsatmasi quyidagicha ya'ni alloh taolo qur'oni karimda bu borada xuddi shunga o'xshagan ok holatlar haqida baqara surasida aytadiki billahi azubillahi min shayt deb alloh taolo marhamat qilgan demak mashaqqatga tushib qolgan kishi bo'lsa qiynalib qolgan bo'lsa unga nisbatan demak muddat berishlik biroz muddatini cho'zib berishlik haqdorga tavsiya qilingan alloh taolonig qur'oni karimdagi demak tavsiyalardan hisoblanar ekan xuddi shunga o'xshagan holat bo'lib qolsa demak haqdor muddatini biroz kechiktirib berishligi haqdorga nisbatan sadaqa qilganlik savobini olsa vaqtida to'lamasa imkoniyati bo'la turib unga nisbatan zulm qilgan bo'ladi u zolimlik darajasi bo'lar ekan demak shariatimizning muvofiqligi munosibligi odamlarning hamma tomonlama hisobini olganligini qarangki demak imkoni bo'la turib bermasa haqni egasiga zulm qilgan bo'ladi <laughs> u taraf imkonsizlik tufayli berolmayotgan bo'lsa bu tarafga nasihat qilyaptiki dinimiz muddatini cho'zib Çöz ber sanga sadoqatni savobi bo'ladi bol deb <laughs> muvofiqlashtiryapti bu ham demak bu boradagi bir kengchilikning Kenç alomati domla shu o'rinda ikkinchi bir masala ham bor <laughs> buni ham gapirib o'tishimiz kerak bo'ladi savolning egasi aynan so'ragan narsasi shu qarz haqida so'ragan narsasi shuki demak qarzni ikkiga bo'lib gapirdik qarz ikki xil <laughs> bo'ladi <ettir. gülüyor> birinchisi biror bir mablag'ni ikkinchi bir tomonga qarzga berib uni demak qarz qilib berish ikkinchisi biror bir buyumni biror bir ma'lum muddatga sotishlik evaziga qarzdor bo'lib qolish masalasi hmm. demak buyumni e, sotganlik tufayli qarzdor bo'lib qolishligini shariatda nomini dayn deyiladi hmm. pulni o'zini pulga ma'lum muddatga berib yana uni qaytarib o'zini olishligini nomini qarz deyiladi endi shu qarz deb ataladigan pul bergan qismi masalasida dinimizda yana bir kengchiligi bor demak pul beruvchi demak ko'ngilli ravishda işte. hech qanaqa demak zimmasidagi vazifa bo'lmagan holatda ikkinchi bir kishiga qarz berib turibdi savob hmm. umidida berib turibdi chunki hmm. dinimizda qarz berishlikka juda judayam qattiq targ'iblar bor hmm. muhtoj odam bir puli bor odamning oldiga o'zini ehtiyojidan kelib chiqib qarz so'rab kelsa berishligi haqida qattiq tayinlangan hadislar keladi hmm. demak berdi qarz berdi shu qarzni muddatini belgilash kerakmi yoki yo'qmi ana u birinchisida belgilash kerak edi hmm. lekin bunda belgilash kerak emas chunki hmm. bunda hech qanaqa majburiyat yo'q hmm. ko'ngilli ravishda işte, zimmasida bo'lmagan narsani inson o'zi hmm. savob umidida alloh hmm. taolo buyurgani uchun payg'ambar alayhialotu vassalom hadislari tayyonlaganlari uchun bergan shuning uchun bunda muddat yo'q hmm. beradi xohlagan paytda borib pulni so'rash huquqi turadi qarz bergan tomonni ikkinchi tomon ham demak uni doim oh, berishga tayyor turish kerak endi muddat belgilasa nima bo'ladi muddat belgilasa bu bo'laveradi lekin bu amal qilishi lozim bo'lgan unga demak uh, vazifa hisoblanmaydi muddat belgilasa ham qarz bergan odam oldindan borib so'rashlik haqqi bo'lar ekan navbatdagi savol quyidagicha odatda xonadonlarimizda oyat va hadislar yozilgan qog'ozlar kitob parchalari bo'lib turadi ana shu o'qishga yaroqsiz bo'lgan yirtilib ketgan qur'on oyatlarining bo'lagi yoki qur'on varaqlari yoki hadislardan yozilgan gazeta va jurnallarning bo'laklari o'ylarda turadi shular borasida dinimizda qanday tavsiya qilingan uni yoqib yuborish kerakmi yoki ko ko'mish kerakmi shu haqida bayon qilib bersangiz deb savol berilibdi domla yurtimizda har bir xonadonda bugungi kunda demak o'zbekiston musulmonlari idorasi tarafidan boshqa e, demak nashriyotlar tarafidan nashr etilgan diniy adabiyotlar juda yam ko'payib xalqimizning bu boradagi ehtiyojini qondirishga demak urinishning natijasi sifatida har bir xonadonda bor hozir <laughs> albatta o'qilganda u eskirishi bor demak ba'zi paytda de, bir yosh bolalar yirtib qo'yishi bor shunga o'xshagan holatlarda bu boradagi dinimizni ko'rsatmasini bahamlashsak muqaddas e, dinimizdagi manbalar hmm. qur'oni karim hadis sharif fihiy kitoblar hmm. umuman e, diniy oyatlar va hadislar iboralar so'zlar e, yozilgan e, har bir qog'ozlar kitoblar jurnallar bular mo'tabar bularni ehtirom qilinishi yani. kerak albatta uni e, tartibga solib hmm. asrashni imkoniyati bo'lsa albatta asrash kerak mm. o'zlaridan yuqori joyda qo'yib mm. alohida makon qilib qilish kerak lekin savolda buni e, yaroqsiz bo'lib qolgani albatta mm. qilib bo'lmaydigani haqida savol bo'lgan mm. e, bular haqida ham dinimizda juda ham chiroyli ko'rsatmalar bor mm. e, birinchisi o'sha yaroqsiz bo'lib qolgan oyatlar hadislarni ko'mish masalasi mm. mm. demak yaroqsiz bo'lib qolgan oyatlar hadislar yoki o'sha diniy so'zlar uh, albatta bir joyni tayin qilib uni chuqur kovlab hatto uni o'sha to'g'ridan to'g'ri ko'mmasdan yo o'ng yo ehtirom uchun yo o'ng yo chap tomonidan tokcha kovlab go'yo uni tokchaga berkitgandek yer ostiga ko'milsa mana bu shu diniy manbalarimizga bo'lgan ehtirom hisoblanadi deb dinimiz fatvo bergan albatta bu ko'miladigan joy ham odamlar bosmaydigan joy bo'lishi kerak mana bir paytlar shu mustabiy tuzum davrlarida topilgan kitoblarni yerni tagidan o'sha qabrlardan topib olganligi yoki masjidlarni yoki eski binolarning tomini shiftini orasidagi ehtiyot qilish uchun topib mana foydalanilgani ham bor foydalanmay qo'yganlari ham bo'lgan demak ehtirom yuzasidan insonlar bosmaydigan joyga ham yana chuqur ham yana tokchalari bilan qilib ko'milsa juda ham ehtiromi joyiga qo'yilgan bo'ladi endi ko'mish imkoni bo'lmaganda demak bu borada ham bir tavsiya bor demak ko'mish imkoni yo'q ma bu paytda uni yoqiladi yoqib turib uni kulini bir odam oyog'i bosmaydigan chekkaga yoki bo'lmasam bir odamlarga uh, zarar bo'lmaydigan katta suvga oqizib yuborilsa u ham bir matlub amal marg'ub amal hisoblanar ekan demak hatto kullarni ham ehtiyot qilish ker ehtiyot qilishlikka dinimiz sabab sözler, bu yerda o'sha mo'tabar so'zlar robbimizning so'zlari o'tganligi uchun alloh taoloni shiorlarini deb turib alloh taoloni shiorlarini ehtirom qilgan ta'zim qilgan kishilarni alloh taolo maqtab aytadiki bu qalbning taqvosidandir deb alloh taolo marhamat qilgan demak ehtirom qilishlik qur'onning tavsiyasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari ekanligini unutmasligimiz kerak <laughs> keyingi savol bu ham bugungi kundagi dolzarb masalalardan biriga bag'ishlangan ekan muxlislarimizdan birlari quyidagicha savol beryaptilar dinimizda ota onaning zimmasida yaxshi farzand tarbiyalash lozim ekanligini bilamiz ammo ushbu solih farzandni tarbiyalash uchun ota onaga ajru savoblar va'da qilinganmi degan ma'nodagi savol ekan albatta bu masala juda ham keng masala qur'oni karimda alloh taolo bu borada juda judayam ko'p oyatlarda bayon qilgan kahf surasida e, muso alayhissalom bilan hidr alayhissalomni bir birlari bilan yo'liqishlari va hidr alayhissalomdan muso alayhissalomni o'rgangan ma'lumotlari ilmlari doirasida bittasi o'sha ota onaning solihligi tufayli farzandiga bo'ladigan keyingi barakotlar haqida alohida demak zikr qilingan hmm. ya'ni bir ota ona solih bo'lganligi ularning yetim farzandlari bo'lib ularning devori yiqilay deb turganda demak muso alayhissalom bilan qidr alayhissalom ikkovlari uni ko'tarib <laughs> qaytib joyiga qo'yib qo'yganlari va bularning barchasi demak vakana abuhuma solihan deb keltiriladi ya'ni otalari solih bo'lganliklari hmm. ularning keyingi hayotlarida butun demak umrguzaronlik qilishida judayam katta iz qoldirganligiga dalil bo'ladi bu borada payg'ambar alayhisalotu vassalomdan judayam katta hadislar bor ko'pgina hadislar bor shulardan ayrimlarini zikr qilib o'tsak janobi rasuli akram sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarida abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda odam bolasi olamdan o'tsa uning amali to'xtaydi illo uchta amali borki u to'xtamay turadi sadaqa joriya deb nomlaymiz nomlaymizui sadaqa joriya deb nomlaymiz ana shu hadisni davomida bandida o'sha uchta narsadan bittasi ota onadan keyin o'zidan keyin solih farzand qoldirgan bo'lsa shu hmm. solih farzand ota onasiga duo qilib tursa shundan hmm. uning amali to'xtamagandek savob borib turadi degan hmm. marhamatlari bor albatta demak bugungi berilgan savolga aynan shu hadis javob bo'ladi olede. solih farzand hmm. duo qilsa ota onasi oxiratda savoblari darajotlari maqomlari ziyoda bo'lib turadi bahramand bo'lib turadi bu u dunyoda bo'lib turgan endi bu dunyoda ham solih farzandi bor insonlar mana xalqimiz orasida yashaymiz otangga rahmat bolam desa ota onasiga qanchalik savob bo'rladi yoki ota onani o'ziga bolangizni yaxshi tarbiyalagan ekansiz sizga rahmat desa ota onani qanchalik quvonchga to'lganligini qanchalik faxrga to'lganligini o'zimiz shohidimiz o'zimiz farzand boqamiz o'zimiz tarbiyalaymiz va shunday ota onasini farzandi noqobil bo'lgan kishini farzandingizga qarab qo'ymabsizda yo tarbiyalamabsiz desa el orasida qanday yuzi shuvut bo'lganini ko'ramiz yoki ana shunday farzandni noqobilligidan uylardan chiqmasdan katta insonlarga aralasholmasdan uyalib qolgan insonlarni ham o'sha uh, his qilayotganini ko'rib turamiz evet. demak farzand solih bo'lsa mm. yaxshi bo'lsa savobi albatta tegar ekan evet. dunyoda esa ota onaga juda katta bir manfaat o, juda katta bir maqom mm. olib berar ekan va oxiratda to'xtamasdan savob borar ekan farzandlar nosolih bo'lsa ota onasiga bu dunyoda ham haligidak qayg'u tashvishlar qaysidir ma'noda el oralarida uyaltirishlar sharmandaliklar mm. olib kelsa oxiratda ham uni gunohlari borib turar ekan demak e, ota onani bir ma'noda ham vazifasi ekanki jamiyat uchun mo'min musulmonlar uchun xalq uchun sog'lom hmm. solih hmm. va e, foydali farzandlarni yetishtirib evet, berishligi ularni zimmasidagi vazifasi ekan demak burchini bajarsa hmm. qarangki dinimiz unga savob hmm. va'da qilyapti so, demak uni savobini va'da qilishligi qiyomatgacha hmm. o'sha farzandini yani qiladigan barcha xayrli ishlariga barcha savob amallariga ota ona sherik sherik duo qilsa qilmasa farqi yo'q demak bir solih farzandni ota ona yetishtirib qo'ysa yetishtirgani tufayli u vafot etib ketgandan keyin ham u farzandning qilgan barcha amallari ota onasining orqasidan savob bo'lib yetib borishligi bor chunki payg'ambar alayhialotu vassalom farzandni tarbiyasida bir muhim nuqtaga e'tibor qilganlar shu yerda aytib o'tishimiz kerak bo'ladi demak kullu mavludin yuladu yu al fitra deganlar hmm. demak har bir tug'iladigan farzand fitrat asosida sog'lom tabiat asosida hmm. iymon islom tabiati asosida tug'iladi faqat u ota onani tarbiyasi uni turli tomon tamam, yo'llarga burib yuborishligini payg'ambar alayhialotu vasalom tayinlab hmm. ta'kidlab aytyaptilar shu o'rinda farzand tarbiyasida ota onani farzandga e, yediradigan halol luqmasi ham juda muhim ekan chunki hmm. halol luqma yedirilmasa farzand oxir oqibatda jamiyatga xalqqa ota onani o'ziga butun oilaga mahalla ko'yga musibat bo'lishini zarar kunanda bo'lishligini demak jamiyatimizdagi holatlarda mana aytib o'tdingiz ko'rib mm -hmm. turibmiz demak halol luqma ham bu boradagi muhim narsalardan mm -hmm. imom g'azoliy rahmatulloh alayi o'zlarini farzand tarbiyasi haqida aytgan gaplarida aytadilarki bolalar ota onalarga berilgan bir omonatdir <laughs> bolaning qalbi har qanday naqshu tasvirdan xoli bir qimmatbaho gavhardir u qanday naqsh solinsa qabul qiladi qayoqqa bukilsa egiladi agar yaxshilikka o'rgatilsa shu bilan o'sadi va dunyoyu oxiratda saodatga erishadi uning savobiga ota onasi ham har bir muallimi ustozlari ham sherik bo'ladilar agar yomonlikka odatlantirilsa hayvonlardek o'z holiga tashlab qo'yilsa oxir oqibat halok bo'ladi gunohi esa uning tarbiyasi uchun javobgar bo'lganlarning gardaniga tushadi bolani chaqaloqligidanoq luqmasi halol ona emizishi lozim agar luqma harom bo'lsa u farzandda baraka bo'lmaydi degan ekanlar imom g'azzoliy rahmatullohalay alloh rahmat qilsin <luk> demak bu orada xulosa qiladigan bo'lsak farzandni solih qilib foydali qilib jamiyatga mo'min musulmonlarga dini diyonatlik foydali qilib yetishtirilsa albatta ota onasiga ustozlariga uni tarbiya qilganlarga katta ajru savob bo'lishligini demak bilib oldik demak solih farzand yetishtirish mo'min ota onaning vazifasi ekan yana bir savol bilan murojaat qilingan ekan savol quyidagicha agar ona o'z bolasiga arzimagan o'zaro nizo uchun jahl ustida to'satdan oq qildim deb yuborsa farzandi yalinib yolvorsa keyin ona jahl ustida aytgan gapidan pushaymon bo'lib o'g'liga bolam seni kechirdim u gapimni qaytib oldim desa va o'g'lini haqqiga doi xayrlar qilsa farzand oq qilingan bo'lmaydimi deb so'rabdilar haqiqatda dolzarb masala domla chunki bugungi kunda ba'zi bir o'zi tarbiyaga muhtoj bo'lgan ota onalar ham bor o'zi diniy tarbiyadan axloqiy tarbiyadan ancha uzoq bo'lib qolib ketgani tufayli oq qildim boshqa masalalarning hukmini bilmaganidan turli tuman e, munosabatlarda arzimaydigan munosib bo'lmagan sabablar se bilan farzandini <laughs> demak oq qildim degan gaplarni gapirib qo'yishligi yuzaga kelib turibdi shu o'rinda ota onani nohaq farzandiga qilgan muomalasi nohaq qilgan oq qildim deyishi o'tmasligini demak shariatimiz qat'iy belgilab qo'ygan demak ota ona haqqi bo'lmasdan bola haqqini ado etib turibdi vazifasini bajarib turibdi otasiga onasiga nisbatan xizmati joyida hurmati joyida ularga nisbatan qilishi kerak bo'lgan barcha vazifalarni bajarib turibdiyu ammo otadan yo onadan sodir bo'lgan harakatlarda bolaga nisbatan nohaqlik bilan oq qildim degan holatda yuzaga kelsa shar'iy nuqtai nazardan demak oq bo'lmas ekan bu borada payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan ham ibn hmm. abdullohni hadislari bor edi hmm. shuni bir aytib hmm. bersangiz juda yam dolzarb savol ekan avvalo ota ona farzand uchun bir katta tayanch katta tarbiyachi katta hayot maktabini yo'lboshchisi ota onadan hech qachon bunday gaplar sodir bo'lmasligi kerak lekin goho ota onalarni o'zida ichlarida ham tarbiyaga muhtojlari bo'ladi ana shunday farzandlarni ba'zi bir ko'ngliga yoqmagan gaplari bilan darhol oq deyish xato ayniqsa farzanddi ota onaga nisbatan oq oh, bo'lishga hech qanday bir sabab bo'lmasdan aytgan gaplari u endi hech qanday o'tmaydigan gap lekin mobodo farzandga shunday deb qo'ygan bo'lsa hmm. keyin shu gapini anglab yetib ota ham ona ham yoki farzand shuni ota onani ko'nglini topa olsa mobodo hayotda bo'ladi xato hmm. qilgan farzandlar ham bor shular ko'nglini topib rozi qilsa shariatimizda hech qanday bu yerda oq degan so'zi rozi bo'lgandan keyin kechiriladi qarang Keçiril. bir katta imkoniyat bola agar oq bo'lsa haqiqiy ma'noda oq bo'lgan bo'lsa ham bo'lsa ham mana shu og'ir gunohdan qiyomatga qolmasdan hayotiy dunyoni o'zidayoq ota onasini roziligi bilan bu oqlik olinadi olinadi bu juda katta imkoniyat hmm. va juda katta dinimizni hmm. insonlar uchun jamiyatimiz uchun yengilliklari mana fatvosi hmm. endi jaobir ibn abdulloh roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis sharifda janobi rasuli akram sollallohu alayhi vassallam o'zlaringizni farzandlaringizni xodimlaringizni molu dunyolaringizni duoibad qilmanglar yomon duolar bilan qasamlar bilan ollohga yomon narsalarni aytmanglar mobodo sizlar shu qilayotgan duolaringizni aytayotgan soatlaringizda olloh taoloni ijobat qiladigan soatiga muvofiq kelib qolsa bunda duo batdlaringiz mustajob bo'lib qoladi deb ogohlantirganlar demak banda o'ziga qilib qo'yar ekan shuning uchun ham har qanday holatda ham inson darhol yomon gapga o'tmaslik kerak yomon so'zlarga o'tmaslik kerak va dinimizda aynan qaytarilgan bunday duo batdlardan uzoq bo'lishimiz kerak demak ota ona farzandini qarg'ashdan to'xtashi kerak albatta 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 chunki janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak hadislari bor mo'min odam yomonlik qilganga ham yaxshilik qiladi yomonlik qilmaydi kechiradi unga hech qachon bir yomon fikrda yurmaydi degan ma'noda hadislari bor layakunul mo'minula anan degan mo'min la'natlovchi bo'lmaydi qarangki bu hech qachon holat insonni qarg'ashga la'natlashga o'rin yo'q insonda xato bo'ladi kamchilik bo'ladi demak o'sha xato qilgan kamchilik qilgan insonni shar'iy jihatdan axloqlari diniy masalalarda oqsoqliklari sabab agar shularni bilganda edi unday qilmasdi endi ho'p o'sha la'natlanishga yoki boshqa narsaga sabab aytayotgan insonni eshitib turguchi odam undan komil bo'lsa albatta kechiradi va uni to'g'ri bo'lishini allohdan so'raydi yo'lida davom etadi xuddi qur'oni karimda agar sizlarga johillar xitob qilsa salomat bo'ling deb yo'lingizdan davom eting d deb tarbiya berayotgandi shundoq endi shu o'rinda demak gapimizni xulosa qiladigan bo'lsak nohaq oq qilishlik bilan farzand oq bo'lib qolmas ekan bordiyi ota ona haqdor sifatida farzandining o'sha oq bo'lishga loyiq bo'lgani tufayli oq qilgan bo'lsa farzand keyinchalik ota onaning ko'nglini topib ularni rozi qilsa inshaalloh allohni huzurida istig'for aytsa u oqligi ham ko'tarilar ekan u judayam katta mabodo shu ota ona farzandini oq qildiyu vafot etib ketdi kechirmasdan turib alloh taolo bu farzandga yana imkoniyat beradi ota onangning orqasidan tinimsiz istig'for ayt ularning haqqiga faqat yaxshiliklarni qilgin ularning oxiratiga demak oxiratida yordam bo'ladigan amallarni to'xtamasdan qilgin inshaalloh alloh taolo qiyomat kunida bu ma'noda ham sanga yengillik beradi deb dinimiz tavsiya beradi keyingi savol mening turmush o'rtog'im ikki yildan beri chet elda mehnat qilib yashaydilar biz o'rtada birga yashamaganimiz tufayli menga taloq tushib qoladimi deb savol beribdilar bir e, muslima opamiz darhaqiqat e, bu bugungi kunda xalqimiz orasida e, kengchilik bu yaxshiliklarning natijasi sifatida odamlar har tarafga safar qilish mehnat uchun ham xizmat uchun ham demak rohatlanish uchun ham safar qilish imkoniyatlari kengaydi tabiiyki xalqning ma'lum bir qismi boshqa taraflarga borib ishlab kelish yoki demak yashab kelish imkoniyatlari tug'ilganidan foydalanib qolyapti ana shu jarayonda ba'zi paytda ba'zi bir oilalarda e, ayoli o'zini vatanida qolib ketib eri boshqa tarafga ketib qolishi ya'ni ish ma'nosida yoki aksi ayoli boshqa joyga ishga yoki bir o'qishga ketib qolganda ayol eri bu vatanda qolib turib muddat uzoqlashib ketganligi holatlari kuzatilib turibdi dinimiz bu borada shariatimizda ularning orasiga taloq tushishga e, dalolat qiladigan taloq e, demak ajralishga kifoya qiladigan harakatlar va so'zlar bo'lmagunicha taloq tushmasligini qat'iy belgilab qo'ygan ya'ni bir narsani qat'iy aytib qo'yishimiz kerakki demak er xotinni orasi qancha bo'lishidan qat'iy nazar uzilgani taloq va taloqqa dalolat qiladigan yani. ajralish va ajralishga dalolat qiladigan harakat va amallar sodir bo'lmasa hmm. demak taloq tushmasligi demak aniq bu judayam ko'pchilik so'raladi <laughs> domlalardan ham ko'p so'rab <laughs> turishadi demak diniy idoraga <laughs> ham zikr <laughs> ahlidan so'rang <laughs> hay'atiga ham ko'p so'raladigan savollardan biri hisoblanadida bu demak er xotinning orasini uzoq muddat bir biri bilan yashamasligi ularning ajralishiga taloq tushishiga sababchi bo'ladigan harakat emas toki taloq qilmagunicha yoki taloqni ajralishni ifoda qiladigan harakat va amallar sodir bo'lmagunicha albatta hech qachon taloq so'zini aytmaguncha yoki taloq tushishga olib boradigan biror bir xatti harakat bo'lmagan bo'lsa albatta talogi tushmaydi qancha yurib kelsa ham qancha ishlab kelsa ham qancha muddat safarlarda yursa ham xotirjam bemalol safarlarga borib ishlarini mukammal bitirib xoh er xoh xotin chiqib kelaveradilar hech qachon dinimizda bunday ko'rsatma yo'q olti oy yo to'rt oy besh oy yurib kelmasang talog'ing tushadi degan ko'rsatma yo'q illo er taloq demaguncha ishtirokingiz uchun domla rahmat mo'min musulmonlarga alloh taolo sizni xizmatingizni davomli qilsin o'sha masjidda va mo'min musulmonlarga qilinayotgan harakatlaringizda ve alloh taolo davomiylik va barakot bersin <laughs> muhtaram azizlar bugungi so'ragan edingiz ko'rsatuvida siz bilan diydorlashganimizdan xursandmiz alloh taolo bu ko'rsatuvni xayrli farak barakotli fayzli mo'min musulmonlar uchun foydali qilishini o'zidan so'rab qolamiz keyingi ko'rsatuvda yana ko'rishguncha xayr salomat bo'ling